Abi yani quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Mana bu misaldan boshlaymiz. A modul A kichik yoki teng 1, modul B kichik yoki teng 1 shartni qanoatlantirsa, u holda mana bu ifodaning eng katta qiymatini toping. Va buni topish uchun biz arkkosinusning qiymatlari sohasini esga olaylik. Arkkosinusning qiymatlari 0 va pi orasida yotadi. Arkkosinus A kichik yoki teng pi. Arkkosinus B ning qiymatlari pi taqsim 2, yuqoridan pi taqsim 2 bilan chegaralangan, quyidan minus pi taqsim 2 bilan chegaralangan. Demak, minus pi taqsim 2, pi taqsim 2 oralig'ida yotadi. Hop, endi mana bu ifodaning eng katta qiymatini topamiz. Buning uchun mana bu sonning eng katta qiymatini olishimiz kerak. Demak, arkkosinusning eng katta qiymati pi minus 4 ko'paytiruv. Hop, ayrilayotgan son qancha kichik bo'lsa, mana bu ifoda shuncha katta bo'ladi. Demak, ayrilayotgan son kichik bo'lishi uchun arkkosinus b minus pi taqsim 2 ga teng bo'lishi kerak. Buni hisoblab qo'yamiz. Pi qo'shuv 4 bilan 2 qisqarib ketsa, demak 2 pi bo'ladi. 3 pi chiqadi. Shunday qilib, mana bu ifodaning eng katta qiymati 3 pi ga teng ekan. Xo'p, navbatdagi misolga o'tamiz. Va mana bu yerda kasrga e'tibor beraylik. Surati o'zgarmas 5, mahraji. Mahraji musbat son. Chunki kvadrat qatnashyapti. Bu yerda ikkinchi kasrga o'tadigan bo'lsak, ikkinchi kasr mahraji musbat, chunki kosinusning eng kichik qiymati minus 1 ga teng. Minus 1 bo'lganda 5 ni qo'shsak, bu yerda musbat son 4 hosil bo'ladi. Hop, demak, bu kasrni, bu yig'indining eng katta qiymatini topish uchun birinchi ifodaning eng katta qiymatini qo'shib, ikkinchi ifodaning eng katta qiymati deb hisoblab ko'raylik. Bu kasr eng katta bo'lishi uchun uning mahraji eng kichik bo'lishi kerak. Ya'ni tangens kvadrat alfa qo'shuv katangens kvadrat alfa eng kichik bo'lishi kerak. Buni eng kichik qiymati nimaga teng? Qaysi songa teng? Buning uchun mana bu formuladan foydalanamiz. A plus B katta yoki teng 2 izostida A, B. Bu yerda A va B'lar manfiy bo'lmagan sonlar. Bu yerda tenglik qachon bajariladi? Yani tenglik faqat A teng B bo'lgandagina bajariladi. Boshqa hollarda tenglik bajarilmaydi. Agar A B ga teng bo'lmasa, bu yerda qat'iy tengsizlik bajariladi. Hop, demak, mana bu ifodaga xuddi shu tengsizlikni qo'llasak, biz quyidagi tengsizlikni hosil qilamiz. 2 izostida tangens kvadrat alfa ko'paytiruv katangens kvadrat alfa ko'paytma 1 ga teng. 1 dan izostida 1 chiqadi. Demak, bu 2 ga teng ekan bu ifoda. Shunday qilib, mana bu ifoda katta yoki teng 2 dan ekan. Xo'p, 2 ga teng bo'la oladimi? Ha, teng bo'la oladi. Masalan, alfa teng pi taqsim 4 da tangens alfa 1 ga teng, katangens pi taqsim 4 ham 1 ga teng, 1 qo'shuv 1 2 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, mana bu ifodaning eng kichik qiymati 2 ga teng. Demak, birinchi ifodaning eng kichik mahrajining eng kichik qiymati 2 ga teng, kasrning eng katta qiymati 5 taqsim 2 ga teng ekan. Va mana bu ifoda kichik yoki teng 5 taqsim 2 ekan. Endi ikkinchisini baholaymiz. Besh sinus 2 alfa minus kosinus gamma taqsim 5 qo'shuv kosinus 3t. 5 sinusning eng katta qiymati 1 ga teng. Bu yerda ayrilyapti. Kosinusni o'rniga uning eng kichik qiymatini qo'yishimiz kerak yoki bo'lmasa minus kosinus gamma kichik yoki teng 1. Mana bunday yozishimiz mumkin. Minus kosinus gammaning eng katta qiymati 1 ga teng. Suratni o'rniga uning eng katta qiymatini qo'yaylik. Demak, 5 ko'paytiruv 1 plus 1 surati 6 bo'ladi. Mahraji 5,
Mahraji qancha kichik bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Kasrning qiymati shuncha katta bo'ladi. Buning o'rniga minus 1 qo'yamiz. Buni agar minus 1 qo'ysak, 5 minus 1. Demak, mana bu yerda unda o'qilgan mana tengsizlikni hosil qilamiz. Ya'ni 6 taqsim 4 bu ham 3 taqsim 2 ga teng. Xo'p, endi savol. Demak, mana bu ifoda bütün hamma ifoda ifodaning ikkinchisini baholadik. Demak, bunisi 3 taqsim 2 bo'ldi. 5 taqsim 2 ga 3 taqsim 2 ni qo'shsak 8 taqsim 2 14 chiqadi. Bu ifodaning eng katta qiymati 4 ga teng bo'ladimi yoki yo'qmi? Endi shu savolga javob beramiz. Bu yerda alfaga ikkita ifodaga e'tibor bersak, har ikkalasida alfa qatnashyapti. Demak, mana bu yerda bu ifoda 2 ga teng bo'lishi kerak. Yuqorida aytib o'tdik. Mana bu ifoda 2 ga teng bo'lishi kerak. Mana bu yerda alfani alfaga bog'liq ifodani ko'rdik. Sinus 2 alfa 1 ga teng bo'lishi kerak. Shunday bajariladimi yoki yo'qmi? Agar bajarilsa, biz bu ifodaning eng katta qiymati 4 deb ayta olamiz. Mana alfani o'rniga pi taqsim 4 qo'ydik yuqorida. Pi taqsim 4 da bu ikkalasi 1 birga teng 2 chiqadi. Alfani o'rniga pi taqsim 4 qo'ysak, sinus pi taqsim 2 bo'ladi, 1 ga teng bo'ladi. Demak, shunday alfaning shunday qiymati bor ekan. Demak, endi ayta olamiz. Mana bu ifodaning eng katta qiymati 4 ga teng ekan. Javob 4. Xo'p, mana bu ifodaning eng kichik qiymatini toping. Xo'p, bu yerda dastlab mana bu yerda qaraylik. 1 qo'shib kosinus kvadrat 2 alfa. Kosinusning eng kvadrat bo'lganligi sababli kosinus kvadrat 2 alfaning eng kichik qiymati 0 ga teng. Tangens kvadrat alfa, buning ham eng kichik qiymati 0 ga teng. Bu yerda 4 sinus kvadrat alfa eng kichik qiymati 0 ga teng. Hammasini o'rniga 0 qo'ya olamizmi yoki yo'qmi? Hadi qo'yib ko'raylik-chi. Qo'yib ko'radigan bo'lsak, u yerda 1 bu yerda 1 qo'shuv 0 1 qo'shuv 0 qo'shuv bu yerda 0 bo'ladi. Natijada 1 hosil qilamiz. Buni eng kichik qiymati 1 ga teng deb ayta olamizmi yoki yo'qmi? Ayta olishimiz uchun demak, kosinus 2 alfa teng 0, tangens alfa teng 0, sinus alfa teng 0. Demak, 3 ta tenglama bir vaqtda bajarilish kerak. Shuni qanoatlantiradigan alfa bor bo'lish kerak. Demak, ya'ni kosinus 2 alfa teng 0 tangens alfa teng 0, sinus alfa teng 0. Shunday alfa bormi yoki yo'qmi? Agar alfa bor bo'lsa, u holda biz mana 1 ni uni eng kichik qiymati deb ayta olamiz. Aks holda ayta olmaymiz. Va kosinus kvadrat kosinus 2 alfa bu kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa degani. Bu 0 ga teng degani, bu 0 ga teng degani. Agar sinus alfa 0 ga teng bo'lsa, demak, mana bu 0 ga teng. Bu holda bundan kosinus alfa ham 0 ga tengligi kelib chiqadi. Bunday bo'lishi mumkin emas. Sinus alfa bilan kosinus alfa bir vaqtda 0 ga teng bo'la olmaydi. Chunki ularning kvadratlarining yig'indisi 1 ga teng. Sinus alfa ham kosinus alfa ham bir vaqtda 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Chunki kvadratlar yig'indisi 1 ga teng. Demak, bu 3 ta tenglikni qanoatlantiradigan alfa mavjud emas ekan. Unday alfa yo'q ekan. Demak, boshqacha yo'l tutishimiz kerak. Qanday yo'l tutamiz? Kelinglar soddalashtiraylik bu ifodani. Bizga ma'lum, 1 qo'shib tangens kvadrat alfa bu 1 taqsim kosinus kvadrat alfaga teng. Bu holda mana bu ifodani biz quyidagicha yozishimiz mumkin. Demak, bu ko'paytiruv, mana bu ifoda ko'paytiruv 1 taqsim kosinus kvadrat alfa 1 qo'shuv kosinus kvadrat 2 alfa taqsim kosinus kvadrat alfa plus 2 sinus kvadrat alfa. Keling, bularni ham umumiy mahrajga keltiraylik. 1 qo'shuv kosinus kvadrat 2 alfa qo'shuv 4 bu yerda 4 sinus kvadrat alfa ko'paytiruv kosinus kvadrat alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Yana soddalashtiramiz. 4 sinus kvadrat alfa kosinus kvadrat alfa bu 2
sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfaning kvadratiga teng. Bu ham o'z navbatida qavsning ichi sinus 2 alfaga teng, kvadrati bilan sinus kvadrat 2 alfaga teng. Demak, bu teng bo'ladi 1 qo'shuv kosinus kvadrat 2 alfa plus sinus kvadrat 2 alfa taqsim kosinus kvadrat alfa. Kosinus kvadrat qo'shuv sinus kvadrat 1 ga teng. 1 qo'shuv 1 2 ga teng. Demak, mana bu ifoda 2 taqsim kosinus kvadrat alfa ga teng ekan. Endi bu ifodaning eng kichik qiymatini topish uchun biz mana bu ifodaning eng kichik qiymatini topamiz. Bu eng kichik bo'lishi uchun uning mahraji eng katta bo'lishi kerak. Kosinus kvadrat alfaning eng katta qiymati 1 ga teng. Bu holda mana bu ifodaning eng kichik qiymati 2 ga teng ekan. 2 ga teng bo'la oladimi? Bu yerda ham shu savolga javob berib o'tamiz. Teng bo'la oladi. Kosinus alfa 1 ga teng bo'lsa, kosinus kvadrat alfa 1 ga teng bo'lsa, bu ifoda 2 ga teng bo'ladi. Masalan, alfa teng 0 da. Alfa teng 0 da, bu ifoda 2 ga teng. Demak, shunday qilib mana bu ifodaning eng kichik qiymati 2 ga teng ekan.